Assalomu alaykum barchaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bugun men sizlarga juda ham oson tayyorlanadigan, oz masalliqdan tayyorlanadigan, juda ham mazali bo'lib chiqadigan baton nonlarini tayyorlashni o'rgatib o'tmoqchiman. Albatta, tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Birinchi bo'lib idishimizdagi 6 stakan elakdan o'tkazib olingan un solamiz. Stakanimning o'lchovi 250 ml'lik. 4 osh qoshiq shakar, 2 choy qoshiq dirosh, 4 choy qoshiq tuz solamiz va quruq masalliqlarimizni bir xil bo'lib ketguncha yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Va endi suv sovalish uchun shunaqa qilib chiqamiz. 500 ml iliq suv kerak bo'ladi. 6 osh qoshiq o'simlik yog'ini sovalib, xamir qorib olishimiz kerak bo'ladi. Xamirimizni kamida 15 minut mushlab olishimiz kerak bo'ladi. Ana 15 minutdan keyin shunaqa mushlab oldim. Endi buni ikkita zuvalaga bo'lib olamiz. Ko'rib turganingizdek, xamir ancha tiniq bo'ldi. Ikkita zuvalaga bo'lib, ikkita zuvala qilib olamiz. Endi zuvalalarimizni ikkita selofan paketga bitta-bittadan joylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Selofan paketda ichidagi havolarni chiqazib, uni ko'rib turganingizda yaxshilab shunaqa to'kib chiqishimiz kerak bo'ladi. Va endi bularni tindirishga olib qo'yamiz. 1 soat chaqa issiq joyga olib qo'yamiz. Mashinaqa shishib chiqishi kerak bo'ladi. Hammada har xil vaqtda ko'tarilib ochib chiqadi. Xuddi shunaqa selofan paketdan yechmasdan yana o'z holiga qaytarib olamiz va yana ko'tarilib chiqishga olib qo'yamiz. Selofan paketlarimizdan yechib olamiz va yana har bitta zuvalamizni ikkiga bo'lib chiqishimiz kerak bo'ladi. Xuddi shu retseptdan 4 ta baton noni chiqadi. Va bularni ham zuvalalarga keltirib olamiz. 4 ta zuvalamiz tayyor bo'ldi. Ozroq tindirib, xuddi ko'rib turganingizdek yoyib olamiz. Va xuddi ruletka o'xshab o'rab chiqishimiz kerak bo'ladi. Va hamma yoqini mana shunaqa yaxshilab tugib olamiz. Tugib olgan tomonimizni mana shunaqa o'g'irib qo'yishimiz kerak bo'ladi. To'rtala xamirimizni ham xuddi shu tarzda tugib oldik va buni pichoqqa o'tkir pichoq yordamida kesib naqsh berib olamiz va 10-15 daqiqaga ko'tarilishga qo'yamiz issiq joyga. Mana ko'rib turganingizdek ko'tarilib chiqdi xamirimiz. Bu xamirimizni ustiga surishga shakarli sirop tayyorlab olamiz. Shakar bilan suvdan va ustiga surib olamiz. Oldindan qizdirilgan 200 darajali duxovkada usti tillarangga kirguncha pishirib olamiz. Ko'rib turganingizdek batonimiz tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgandan so'ng qolgan siropimiz, shakarli siropimizdan surib olamiz, yumshoq bo'lib chiqishi uchun. Va batonimiz tayyor bo'ldi. Albatta, tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Juda ham mazali bo'ladi va uyda bor masalliqlardan tayyorlanadi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, do'stingizga ulashib, like bosishni unutmanglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.